mega salom do'stlar, sizlar bilan men Windy. Chinorsa eshik taqlatmay turinglar. Men video olyapman. Xo'sh, hamma salom do'stlar, sizlar bilan men o'zbekchani tushunasanmi o'zi, kim bo'lsang ham, ey, jiddi nimaga eshikni taqlataveryapsan? Men video olyapman deb senga necha marta aytdim? Windy qaysi blokni tanlaysan? Nima? Qaysi blokni tanlaysan? Stop, to'xta. Mana bu uyga nima bo'ldi? Videoni davom ettirishdan oldin albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki bizning 95% odam obuna bo'lmasa kerak ekan, bu juda ham yomon degani, shuning uchun ham kanalga tezroq obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'y jiddi to'xta, jiddi nima qilyapsan, uyingni nima qilib tashlading? Bu shunchaki bezak, bu konkurs uchun meni uyim. Nima jin nursi konkurs uchun ham shunaqa uy qiladimi, o'zingni uyingni shu ahvolga soldingmi? Qara, juda ham qo'rqinchli, juda ham nima derdi, jirkan cho'p ketibdi uying. Ha, bu uyum yakuniga yetgani yo'q, shuning uchun ham jirkanch tuyulyapti senga. Yo'q, o'zi shunday shu holda ham jirkanch. Yo'mayo, jinursi tomorqaga nima bo'ldi? Yo'mayo, nima? Yo'q, meni tomorqamchi. Meni tomorqamga ham nima jinursi, bu qanaqa nima? Bu qanaqa narsa bo'ldi? Kim jinursi juda ham sekinlashtirib qo'yarkan meni. Jitel to'xtagan, masjidini. Jitel nima bo'ldi qishlog'imizga? Hamma joy g'alati bo'lib ketibdi-ku. Bu konkurs mana shu nima derdi, mana shu qishloqlar bo'yicha eng g'aroyibot qishloqni 10 stak izumrut berishar ekan. Nima, 10 stak izumrut uchun shuncha harakat, shuncha qiyinchilik bo'ladimi? Albatta, 10 stak izumrut hazilakam narsa emas-ku. Mayli, lekin stop, bu nima bo'ldi? Shunaqa ham bo'ladimi? Mana bu lava ham xalaq beryapti bizga. Qanaqani sekin o'tib olamiz, qani bo'ldi. Xayriyat, nima bo'ldi bu yerga? Xo'sh, qani beta o'tsak, bu nima balo bu yer? Quduqqa nima bo'ldi? Quduqdan suv toshib ketibdi. Yo'may jin ursa, mayli, buni joyiga qo'yib qo'yaveraylik mana. Bunaqasiga nima bo'ldi? Ha, stop, bu yerga, bu yerni ham xuddi shunaqa qilib tashlashibdi. Yo'm, jitelar, jinnimisizlar? Uylaringizni qaranglar, ahvollarini. Yo'may do'stlar, men juda ham shokdaman. Qaranglar, bu uy juda ham nozik. Hattoki bu uy yong'in chiqib ketsa bitta yonib ketadigan jinlardan tayyorlanibdi, lekin uy xuddi o'sha. Hop, bu bu uyga nima deyishga hayronman, lekin to'g'ri, yarmi bitmay qolibdi. Ya, mayli. Hop, qaranglar, jin ursa tepadan mana qalari tushib ketibdi. Yo'sh, xo'sh, qanday qaraylikchi, bu u juda ham shilimshiq, yapishqoq moddalar bilan tashkil topgan ekan. Hop, ana u joyga ham shunaqa qilishibdi qani. Yo'mayim do'stlar, juda ham kulgili, to'g'risini olganda merni uyini ahvolini qaranglar, juda ham kulgili bo'lib qopti merni uyi. Hop, ana endi boshqa joylarni ham ko'raylikchi, nima ahvolga solgan ekanlar. Hop, hozir ko'ramiz qani. Hop, bu uyni to'g'risini olganda bu uylar ham hammasi bir xil dekoratsiyada, bir xil nima bola, buni anaqasini olib tashlashibdi, yarmi yo'qolib ketibdi bu uyni. Hop, xuddi o'sha, lekin juda ham bachkana bo'lib ketibdi bu narsalari. To'g'risini olganda juda ham menga yoqmadi. To'g'risi, bularni nima qilishar ekan, o'zi konkurs uchun ham qishloqni shu ahvolga soladimi? Hop, qanaqani bo'ldi shu yo'may. Juda ham qo'rqinchli ahvolga kelib, nima jitel, jinnimisan, nima qilyapsan uyimni, ahmoq, buzilmayapti-ku, jin ursin, ahmoq jitel, ahmoq, sen ahmoqsan jitel. Hop, to'xtanglar, jin ursin, meni hech narsa yo'q, qani. Hop, mana bu joylarni buzib tashlashim kerak, qani. Yo'q, meni hech narsa yo'q ekan, qani, mana bularni qo'lda buzib tashlayveraman. Yo'mayo, uyimni nima qilganingni qara jitel, meni uyimga bunaqa narsalarni o'rnatmagin, meni uyimni o'zi yaxshiroq. Xo'sh, to'xtanglar, mana bu yaxshi, menda daraxt bor, qani buni kraft qilamiz. Xo'sh, mana bunday. Hop, bo'ldi do'stlar, tayyor. Qani bu yerda bunday jin ursa, mana bu yerga yopsak, mana bunday qilsak bo'ldi. Xayriyat, o'zimni uyimga qaytdim. Hop, juda ham yaxshi. Hop, endi mana bu oshib qolgan narsalarni sop qo'ysam ham bo'laveradi. Hop, bo'ldi. Qani bu yerga sop qo'ysak, xayriyat, uyim avvalgi holiga qaytdi. Xo'sh, juda ham yaxshi. Hop, mana bu narsalarni tashlab yuboray, jirkanch. Jitel, meni uyimga bunaqa narsalarni qilmagin, tushundingmi? Hoy, bu narsa juda ham shart. Bitta seni uying qoldi, hamma o'zini uyini shunaqa qilib bezatib chiqib bo'ldi. Bezatish shu ham bezatish bo'ldimi? Qanaqadir jirkanch joyga o'xshab qolibdi. Men o'zim xabar beraman sizlarga, tushundinglarmi? Albatta, nima to'g'risini olganda mana shu uyini ham o'zgartirish kerak. Agarda o'zgartirmasang, seni merga aytib beramiz va uyini tortib oladi. 1 soatdan keyin yoki 2 soatdan keyin sizlarga aniq javobni aytaman. Ungacha sizlar uylarga borib, nima deydi, o'zingizlarning uylaringizni bezatib turaveringlar.
Hop. Uh, bana hayat kurtulup aldım. Üyümde ham kurtu şu ahvarı soruşmak için. Hop, benimce, mende başka taklif yok. Karayla, mende üyüm ham kurtu şuna kadar. Neme de, cüda ham yokumsuz halatı gelişini istemeyim. Ben de torsun olgende, neme kalışım mümkün. Oylaş gereginde. Oyla, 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 vindi oyla. Oyla, kelle inişke sal, kelle inişke sal. Torsun olgende, ben hiç nasıl kılalmayım ben. Hop, mayli, meni bitta zo'r taklif bor, do'stlar. Qarayla, bu yerga to'g'risini olganda, qarayla, bu yerga biz nima dedi, uyimni yashirib qo'yishimiz mumkin, to'g'ri? Agarda uyimni yashirib qo'ysam, ular boshqa uyimga kelishmaydiganga o'xshaydi. Ya'ni konkurs tugashi bilan uyimni tepaga olib chiqib qo'yaman. Juda ham yaxshi taklif bo'ldi. Hop, to'xtanglar, ana endi bu uyni hozir emas, hozir jitlar bor. Qorong'i tushganda, o'sha qorong'i tushayotganda mana shu ishni boshlab yuboraman va uyimni pastga tushiraman. Ve uyumda nimalarda jitlardan yashirib qo'yaman. Juda ham zo'r taklif. Qani unda men kech tushishini kutaman. Bismillah deb boshlaymiz mana. Xo'p, bolalar, mana ko'rganingizda kechasi ham tushib bo'ldi. Qani endi men ichga kirishaman. Xo'p, bu yerdan birinchi bo'lib menga izumrudlar kerak bo'ladi. Albatta o'zi yetaveradi. Qani bo'ldi. Xo'sh, qaranglar, meni verstak bor. Xo'sh, bu yerga qo'yamiz. I bunday buni tayoqqa aylantiramiz. Jinisi mana bu narsaga aylanib qoldi. Xo'p, bunday qilamiz. I bunday bo'lgandan keyin bo'ldi. Do'stlar, mana xo'sh tayyor bo'ldi. Qani xo'sh, ortib qolgan izumrudlarni mana buni ichiga solib qo'yamiz. Bo'ldi. Xo'sh, ana endi biz ishga kirishamiz do'stlar. Mana meni izumrudli lopatkalar bor. Qani, xo'p, ana endi men mana shu yerdan qazishni boshlayman. Jinursan, birin-ketinlik bilan qazimasak bo'lmaydi. Xo'p, bunday qazib, mana shu taraflarni qazishga kirishib ketaman. Xo'p, ko'rayotganingizdek, to'g'ri shu tartibda ketaverish kerak bo'ldi. Xo'p, shunday qazib, uyimni pastga tushirib yuboraman. Bu menimcha juda ham yaxshi. Xo'p, to'g'ri. Stop, to'xtanglar, buni mantiq qilamiz. I yaxshi, mana bu joylarni ham tushirib yorsak, foydadan xoli bo'lar edi. Qani, bu yerlarni ham sekin tushirishni boshlaymiz. O'zi juda ham pastga qazyapman o'zi mana. O'sh qani bunday i bunaqasiga nimadir pastani ham o'zim tozalab boraman. Va nihoyat bolalar, men mana bu uyimni tushirib oldim. Ana endi tezda chiqib, mana buni yopib qo'yish kerak bo'lmasam, jitlar ko'rib qolishadi. Xo'p. Qarayla, mana shu bloklar orqali uyimni bekitib qo'yaman. Qani, xo'sh, mana bunaqasiga xo'sh. Qani, to'xtanglar, hozir tong otishga hali vaqt bor ekan. Qani, tezda hammasini bitirib qo'yamiz. Ham yaxshi ketyapman. Xo'p, qani, bu yerlarni ham yopsak, mana endi ko'zga ko'rinmaydigan darajada yopishimiz kerak. Bular ham mana unaqa yashil o'tga aylanib qolishlari kerak. Ashinda jitlar bizni qayerdaligimizni bila olishmaydi. Chutularni xayoliga ham kelmasa kerak mana bu yerda qidirish. Va nihoyat ishim bitti do'stlar. Xo'sh, ana endi bu yerda men mana bu musullarni mana lavaga otib tashlab yuboramiz. Ana endi qolsin, xo'p, vaqtinchalik kerak bo'lib qolishi mumkin. Ana endi men uyda mazza qilib YouTube'da nimalar bo'layotgan xabardor bo'lib turaman. Yaxshi ham unchalik baland qazmadim, bo'lmasa internet ishlamasdi. Xo'p. Xo'sh, qani men kompyuterimni o'ynab o'tiraman va jitlarning gapini eshitib qolsam, o'zim ularni gapini nima derdi, sizlarga aytaman. Lo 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 lo. Xo'ra, umid qilamanki, Vindi meni taklifimni o'ylab, nima? Jinursun. Vindi qayoqqa yo'qoldi? Jinursun, Vindini uy ishirdi edi-ku. Qayoqqa ketgan bo'lishi mumkin Vindini uy? Axir Vindini uy kechagina xuddi shu yerda turgan. Qanaqasi yo'qolib qolibdi? Xo'p, nima qayoqqa yo'qolib qolgan bo'lishi mumkin? Xo'sh, hamma jitlarga xabar berishim kerak. Xo'sh, jitlar, hammanglar bu yerga yig'ilinglar. Jitlar, Vindini uyiga yetib kelinglar. Nima, kim baqiryapti? Do'stlar, jitlar shekilli meni uyim yo'qligini bilib qoldi shekilli. Do'stlar, tushunarli, hammasini bildim. Xo'p, menimcha u tepada hammaga gapirayotgan bo'lsa kerak. Ha, do'stlar, hammasi tushunarli. Xo'p, demak, uni gaplarini yana eshitishda davom etishimiz kerak. Qani? Xullas, men sizlarni bu yerga bekorga yiqqanim yo'q. Ko'rayotganinglarda bu yerda Vindini uyi yo'q, ko'rib turganinglardek. Uni tezroq topishimiz kerak. Bo'lmasa biz konkursda aniq yutqizamiz. Nima shu Vindini uyin deb hammamiz yutqizishimiz shartmi? Ha, albatta shunday bo'ladi. Demak, uni uyini tezroq topishimiz kerak. Yana bitta jitl qani. U hozir uydan kelishi kerak. Bo'ldi, uni kutib turamiz. Mana men yetib keldim. Jitlar, nima qilasiz? Nima haqida gaplashyapsizlar? Ko'rmayapsanmi, bu yerda Vindini uyi yo'q-ku. To'g'ri, Vindini uyi bo'lardi mana shu joyda. Qayerda bo'lishi mumkin? Men ham bilmayman. Agarda uni uyini tezda topib, shunaqa o'zimiznikida qilmasak, biz aniq konkursni yutqizamiz. Nima kelib, Vindini deb biz konkursni yutqizishimiz kerakmi? Bekorga uyimizni shu ahvolga soldingmi? Shunda qilmasak bo'lmaydi. Vindini tezroq topinglar. Mayli, men ham
topşum kerakmi? Yo'q, sen oldin konkurs boshlamadim yo'mi shuni aniqlab kelgan. Ha, mayli, men unda u konkursni aniqlaganimcha sizlar vinil o'yin topib turinglar. Albatta tezroq topamiz, sen ham tezroq ishingni bitir. Xo'p, bu gapni qanday aytaman unga? Axir kalamni olib tashladik-ku, mayli, men unga bir amallab tushuntirishga harakat qilib ko'raman, men balki men tushunar. Xo'p, jetel men hammasini bilib keldim. Xo'sh, nimani bilding? Xo'sh, to'g'risini olganda konkurs boshlanib bo'libdi va ham tugab ham bo'libdi. Konkursda 23-chi qishloq g'olib bo'libdi. Nima deding? Jinursan. Nima bizni tekshirishmadimi? Ahmoq, bu yerga hech kim kelgani yo'q-ku. A, tushunmisini ham aytyapman-da, bizni qishlog'imizda kimdir ko'rgandirda, ana yerda yaqin qishlog'imiz bor-ku, bizni tayyor emasligimizni ko'rib qolgan shekilli. Jinursan, o'sha qaziyonlarni hammasini o'ldirib tashlagim kelib ketyapti. Sen ahmoqmisan? Senlarni hammani yomon ko'raman. Yo'qol bu yerdan, tur, yo'qol. Bo'ldi, meni urushmay bu. Buni meni abimga hammasiga bildiribdi. Mayli, senlarni ko'rdim ham kelmayapti. Tur, yo'qol bu yerdan. Jinursan, jinursan, palakkatin ahmoq Vindi, seni yomon ko'raman Vindi. Ha ha ha, juda ham kulgili jetel battar bo'ldi. Jinursan, og'zim eshitib qolmasin, taqni juda ham boplab aldaldiga o'zimni ham uyimni qutqarib qoldim. Sizlarga kattakon rahmat. Albatta, shu joygacha ko'rganingizlar uchun kattakon rahmat. Joningizlar sog' bo'lsin, umringizlar uzoq bo'lsin. Hammalarga kattakon rahmat. Albatta, nima deydi, keyingi video nima haqida bo'lishini istasangiz, albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar. Men albatta mana shu sizlar aytgan videoni qilishga harakat qilaman. Unda do'stlar, hammaga xayr, sog' bo'linglar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr.